Assalomu alaykum, prezident Shavkat Miromonovich. Sizga murojaatim bor edi. Murojaat qilishdan oldin maqsadim aytmoqchi edim. Men o'limni bo'ynimga olib sizga shuni yozishga qaror qildim. Bizda korrupsiyaga qarshi kurash boshqa deysiz. Biz halol yashab, xaroba uyda yashab, birovni uyida yashab, uy olishda ilojini qila olmaymiz. Jinoyatlar qayerdan kelib chiqadi deysiz? Jinoyat mana shu yo'qchilikdan kelib chiqibdi. Jinoyat. Umuman hech narsamiz yo'q, uy joyimiz hech balo. Sizga xat yozdik, yer uchastka berdingiz. Uni bergancha qancha janjallar o'tdi, hokimiyat rosa janjal. Lekin yana olib qo'yadi, beradi, olib qo'yadi. Berganda ham uni ko'tara olmaymiz. Davlat berayotgan oyligi biz yashay olmaymiz. Kunimiz o'tmayapti. Ko'chalarda pirojki sotishga majbur bo'libman, bola chaqamni boqishga. Mayli, lekin yetmayapti. Ayting, nima qilay? O'g'irlik qilaymi? Bankda o'maraymi, jinoyat qilaymi? O'zimni olsaymi? Bolalarimni yetim qilaymi yo bolalarim bilan birga yoqib yuboraymi? Kunim o'tmayapti, o'rtoq prezident. Sizga o'xshab, siz berayotgan imkoniyatlar O'zbekistondagi imkoniyatlar yetarli emas. Balki siz yaxshi qarorlar chiqarayotgandirsiz, balki bajarishmayotgandir. Lekin hech narsa bo'lmayapti, hech narsa. 3 yil oldin siz va'da qilgan qanday holda biz xarob yashagan bo'lsak, sizga ovoz berayotganimizda biz hali ham o'shanday xarob ahvolda biz. Bizda na uy joy bor, na boshqa narsa. Harakat qilamiz, ishlaymiz, ammo topolmaymiz. Berayotgan 1 million oylik millionga ham yetmaydi. Soliq bor, nalog hammasi u bu bilan. O'rtacha odam, o'rtacha hayotda yashaydiganlar O'zbekistonda oyiga 1 million 200 ming ro'zg'or uchun ishlatsa, bola chaqasini kiyintirish, ovqatni yo boshqasi, kiyim-kechak ularga topolmayapti odamlar. Ilojsiz o'g'irlik qilishadi, boshqa qilishyapti. Men hal qilmadim o'g'irlik, lekin yo o'g'irlik qilaman yo o'z jonimga qasd qilaman, boshqa yo'li yo'q. O'zbekistonda yashab bo'lmayapti, faqat qo'ylarni boshqaryapsiz, qo'y. Siz boshqaryapsiz, ha, bo'lyapti, bo'lyapti deydi. Lekin qilgani qayotibdi, o'zini qanday qilib yo'lini topishadi bilmayman. Lekin topib boyagan boyayapti, ammo biz halol mehnat bilan boyamayapmiz. Yo'l topolmayapmiz, uy ololmayapmiz, uy qilolmayapmiz, oddiy yer ko'tara olmayapmiz. O'zingiz ayting, nima qilaylik? Hamma chet elga chiqib ketasiz. Nima chiqib ketyapti? Chunki imkoniyatni yaxshi bermayapsiz. Yo siz bersangiz, qo'l ostingizdagilar chiqarmayapti. Bilmadim, nima bo'lyapti, lekin aniq O'zbekistonda yashab bo'lmayapti. Maqsadim biz ham uyli bo'laylik. Yashaylik bir odamga o'xshab. Siz aytgandingiz demokratiya. Demokratiya nima o'zi? Demokratiya bu odamlar o'z so'zini ayta olish. O'zbekistonda bunday holat yo'q. O'zbekistonda kimdir so'zini aytsa, o'z so'zini aytsa, Telegramlarda chiqsa, manaqalarda chiqsa, yo kechirim so'rashga majbur qilishadi odamni. Bilmayman, nimani evaziga qanday xo'rlab qilishadi uni. Xudo biladi, o'zlari biladi. Kechirim so'rattirasizlar. Yo bo'lmasa, oddiyda o'limgacha olib yurayini sanchaydigan qilib yurak xurujidan o'ldi qilasizlar. Xullas, bu demokratiyaga kirmaydi. Bu haqiqatan qo'yni boshqarishga kiradi. Biz xalqmiz. Agar biz bo'lmasak, biz saylamasak, xalqni o'zi xohlaganini haqiqatan gapira olmasa, bu demokratiya bo'lmaydi. Demokratiya odam so'zini ayta olishi, erkinligi, so'z erkinligi, o'z fikrini bildira olishi, birovning fikri bilan yashamaslik bu demokratiya. Bizda esa fikrimizni aytsak, agar nohaq bo'lsak, darrov kechirim so'ratishadi. Olib chiqib, yo bo'lmasa darrov majbur qilishadi, yurak xurujidan o'lishga o'ldi deydi. Shuning uchun gapim boshida aytgandim. Men bo'lim o'limni bo'ynimga olib yozibman. Men roziman o'limimga. Lekin bolalarim uchun uy joy qila olish imkoniyatiga ega emasman. O'tinib so'rayman sizdan. To'lamayman demayapman. To'laymiz albatta. Lekin uy beringlar, imkon beringlar. Yerni ham ko'tarishga qurbimiz yetmayapti. Umuman qurbimiz yetmaydi ham. Oddiygina 2 bolam bor, yosh bolam. Erim bilan harakatda biz, lekin yo'li yo'q. O'tinaman. Haqiqatan yaxshi qonun chiqaring. Chiqargan uylaringiz arzon deysiz, 3 million boshlang'ich to'lovi deysiz. Qanday to'laymiz oylik 3 million bo'lmasa? Qanday to'laymiz o'shani?
Keyin oyma oy 8 millionlargacha bor to'laniki. Qanday to'laymiz axir? O'g'irlik qilolmaymiz-ku. O'g'irlik qilsa bor tiqib qo'ysa. Qanday yashaylik? Ayting shu O'zbekistonda. Chet elga chiqib ketishda Instagramda 2 yosh bolamni qayerga tashlayman? Qanday qilib ishlayman? Qayerga boray? Hech qandaqasiga yo'l yo'q. Yana jinoyatlarda biz ildizini topishimiz kerak deysiz. Ildizi o'zi shetda-ku, yo'qchilik ildizi, yo'qchilik. Agar odamlarda bo'lsa hech kim bu yo'llarga kirmaydi. Majbur bo'lmaydi bolamni boqay, yo onam kasal davolatay deb shu yo'llarga kirishmaydi. Ilojsizlikdan hammasi. Odamzod ilojsiz, majbur. Iltimos sizdan. Yo yordam bering, yo o'lishimni tezlashtiring. Boshqa gapim yo'q. Turaydigan manzilimni aytolmayman, chunki o'zim bilmayman, lekin Jizzaxga keling, apelsinni yonida. Uzr, juda yig'lagim kelib ketdi o'shaning uchun. Boshqa gapim yo'q dedim-u, ammo men gapim bor. Boya men qo'y deganda men xalqni nazarda tutmadim. Qo'y deb sizni yoningizda o'tirib, qarorlarni chiqarishingizda, boshqada hammasida ha-ha deb qo'l qo'yib yordam bermaydi. Aslida boshqa narsalarni maqsad qilayotgan insonlarni qo'y dedim. Chunki ular oldingizda ha-ha balki lagan bardorlik qilib, balki qarorlaringizni ta'minlashdi, ular qilmayotgandir. Balki shuning uchun siz yoningizdagi qo'ylarni boshqaribsiz degan ma'noda aytdim. Xalq qo'yga kirmaydi. Xalq bu o'z so'zini aytishni xohlasa faqat yurak xurujidan o'lishdan qo'rqqani uchungina aytmaydi. 33 million xalqingiz bo'layotgan bo'lsa, shundan kammidi, 28 million xalq xarob ahvolda. Chunki hamma aytadi, ayt, ayt, o'zlari ayta olishmaydi. Chunki qo'rqishadi. Shuning uchun aytdim, demokratiya yo'q, demokratiya bular ayta olishmaydi xalq. O'zini so'zini, o'zini fikrini ayta olishmaydi. Qo'rqishadi o'lishdan. Men esa bir boshqa bir o'lim bor. Men roziman o'limga. Roziman. Xudo olaman degan bo'lsa, oladi jonimni, qanday bo'lmasin. Lekin ortimda shu ikki bolamga bir nima qolish kerak-ku. Shuning uchun so'raymasdan iltimos. To'g'ri harakat qilsak-da yo'l topolmaymiz. Lekin qandaydir qaror chiqarayotganingizda o'ylayman. Siz intervyu berganingizda aytgandingiz, men xalqimga nimadir bermasam, men kechqurun joyimga kirib uxlay olmayman degan joyingiz bor edi. Biling, xalqingizga hali hech narsa bermadingiz. Chunki mana shu yerda shuncha inson noliydi, yig'laydi, hamma gapiradi. Xalq hali olilgani yo'q. Balki kimlardir yaxshi yashayapti, ular harakat evaziga deysiz. Yo'q, ular korrupsiya evaziga yaxshi yashayapti. O'sha baribir oilamni boqay, mayli qamalib kelamanda, zato oilam yaxshi yashaydi deb majbur bo'lib odamlar olyapti. Faqatgina pora olayotgan odamlargina yaxshi yashayapti. Lekin halol mehnat qilayotgan odam hech qaysi yaxshi yashamayapti. Hech qaysi biri halol mehnat davlat bergan oylik yashayotgan odamni hech biri yaxshi yashamayapti. Mana shu yerda gaplarim, balki to'liq ayta olmagandirman, balki fikrimni to'liq yetkazib bera olmagandirman. Uzr. Lekin men uyma adresini bilmayman, qayerda turganimmi-yu. Shu domda yashayman, 27-dommi deymanda. Apelsin degan joy bor Jizzaxda. Shu yerga kelsangiz mani osongina topa olasiz. Mani boshqa nima deyishga tilim ojiz. Bilmadim. Lekin istardim mani ham uy joyim bo'lishini. Bu dunyoda shunchaki qolib ketadigan mulk hech bo'lmasa vaqtincha bo'lsa-da o'z uyimda mehmon bo'lishni istardim. Rahmat, uzr sizdan.